Jigar, 2019-yilga родной окрас da mashinadagi вид ni qarangda. Yubkalari bilan mo diskasini olib keling, jigar. Mana yerda ham yubkasi bor, oldida ham bodikitlik va diskalari необычный. 100% родной окрас da Spark 2019 Premier. Мокрый асфальт цвет da, egasini aytimida 100% родной окрас. Biz ko'rmadik, tekshirmadik. 690 ming so'm dedi sizga. O, 670 mingga. Adashman. 670 ming so'm, sodalash yo'llari bor. Kelishaverasiz. Mashinadagi вид, diskalar, зимний ballonlarida yubkalarini qarang bir qator. Никелевый ручка бесключевой слепой зона, электрический qora хромовый деталь bu yerda hamma knopka to'ldir. Автостоп, 109 ming пробег, мультируль, monitor, подогрев сиденья, подогрев руль, круиз-контроль, лобовой проекция. Hamma yo'g'i bor. Ishlarni bitta ko'ring. Egasini nomeri ekran pastida, срочный ga telefon qilib, narxlarini kelishib, 670 mingga Premier, родной окрас, hech qanday Carfax 0, shunday dedi, olamiz.